Assalomu alaykum aziz futbol ahli, millionlar o'yinining ashaddiy ishqibozlari, sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmasdan bugungi dasturimizni boshlaymiz. Sherif kecha Bragaga qarshi Yevropa Ligasi doirasidagi o'yin oldidan so'nggi o'yinini o'tkazdi. Yuri Vernidub shogirdlari Dinamo Aftoni 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratishdi. Ikkala golga ham o'zbekistonlik hujumchi Jasurbek Yaxshiboyev mualliflik qildi. Eslatib o'tamiz, Sherif Braga o'yini 17-fevralda bo'lib o'tadi. Madridning Real klubi vingeri Gareth Bale yozda Madrid klubini tark etadi. El National xabariga ko'ra futbolchi Tottenhamga qaytmoqchi. 32 yoshli futbolchi londonliklar bilan shartnoma shartlarini kelishib olgan. Bale joriy mavsum Real safida 3 o'yinda maydonga tushdi va 1 gol urdi. Garethning Madrid klubi bilan shartnomasi 2022-yilning 30-iyuniga qadar amal qiladi. Transfermarkt Uelslik futbolchining narxini 5 million yevroga baholamoqda. Yarim himoyachi Sadio Mane yozda klubini o'zgartirishi mumkin. Goal xabariga ko'ra Senegaldik futbolchi Real yoki Barselonadan taklif tushsa, yozda Merseysidliklar klubini tark etishi mumkin. Mane allaqachon o'z agentlarini bu haqda xabardor qilgan. Qayd etilishicha, Mane'ning ketishiga sabablardan biri uning tarixdagi eng yaxshi afrikalik futbolchi nomi uchun kurashmoqchiligidir. Yarim himoyachining fikricha, u allaqachon Liverpool bilan o'zining maksimal ko'rsatkichiga erishgan va boshqa ligaga o'tish, shuningdek, 2-chi Chempionlar Ligasi g'olibligi uchun kurashishga urinish uni Samuel Eto, Didier Drogba va George Weah bilan tenglashtiradi. Joriy mavsumda Mane Liverpool safida barcha turnirlarda 26 ta o'yinda maydonga tushib, 10 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Mane'ning Liverpool bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yozida yakuniga yetadi. PSG futbolchilarining maoshi bo'yicha Yevropada yetakchi hisoblanadi. L'Equipe ma'lumotlariga ko'ra, parijliklarning ish haqi fondi 629 million yevroni tashkil etadi. Jumladan, Brizi 36 million yevro turli ajratmalar. Qayd etish joiz, bu Liga 1 ning barcha klublari umumiy to'lovlarining 37%ini tashkil etadi. O'tgan mavsumda PSG maoshlar uchun 500 million yevro sarfladi. Futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100% bonuslar va super cashbacklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'llagi kommentariyada. Barcelona prezidenti Joan Laporta Spotify shartnomasidan tushgan puldan nimaga sarflashini ma'lum qildi. El Golazo de Gol xabariga ko'ra, bu mablag'lar Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Haalandni transfer qilish uchun sarflanadi. Avvalroq Barça Spotify'dan 3 yil davomida 280 million euro olishi xabar qilingandi. Kelasi yozda Haalandni 75 million euroga sotib olish mumkin, biroq futbolchining agentiga bonus to'lovlari hisobiga transfer summasi sezilarli darajada oshadi.